ro'za qiyomat kuni shafoatchi bo'lib bandalarni qo'lidan tutib allohni oldida shafoat beradi <laughs> robbim bu bandang mani tiriklik chog'ida tutgan edi ro'za tutaman deb qiynalgan edi chanqagan edi och qolgan edi man shafoatchiman buni jannatga kiritgin deydi alloh haligi shafoatni qabul qilib jannatga kiritishga kiritganda ham ro'zadorlarga atalgan rayyon deb atalgan eshikdan kiritishga buyruq bo'ladi poklik iymonning yarmidir subhanallohi deb aytsa tarozini to'ldiradi bir marta subhanallohi deb chin dildan banda allohni zikr qilsa ana shu zikrini savobi tarozini to'ldiradi qiyomat tarozisi agar banda bir marta alhamdulillahi vaollohu akbar deb qo'ysa yeru osmonlarni orasi savobga to'lar ekan unin uchun qarang boshqa hech narsani keragi yo'q o'tiribmiz oddiy holatda bir soniya ham ketmaydi subhanallohi deyishga tarozini savobga to'ldirib olamiz valhamdulillahi vaallohu akbar deyishga hech qanday vaqt harakat johid islomda rashk ana shu darajada yuksak baholanishi bilan bir qatorda bu borada haddan oshish chegaradan chiqish nima qilinadi qoralanadi me'yor bo'lishi kerak haddan ham oshib ketmaydi hozirgi ko'p yosh yigitlarda haddan oshib ketish bo'lyapti ba'zi oilalarda bir taraflama rashk qilish holatlari bo'lyapti bugungi kunda erkaklar rashk bu faqat ayolni boshqa erkak bilan gaplashishdan qaytarish deb tushunadiganlar bor boshqa erkak bilan gaplashish nima zinoning bitta ko'rinishligi bugun ko'pchilik rashkni tor bir ma'noda tor qilib qo'ygan falonchi o'ta rashki baland Lekin ayoli esa boshida ro'moli yo'q lekin o'ta rashkchi rashki baland degan erkaklarning qizi o'zini hammaga ko'z ko'z qilib butun hamma yoq muzey bo'lib yotibdi teatr hamma yoq hamma narsa jihozlar ko'rib yotibdi lekin shuni akamiz rashkchilar o'zingiz olib beryapsiz o'zingiz kiydirib qo'yyapsiz bu qanaqa rashk bo'ladi bu dayus deyiladi dayus abadiy jannatga kirmaydi deb payg'ambar alayhissalom aytyaptilar ayol kishi gunoh bo'lmagan hamma ishda eriga itoat qiladi ayol besh vaqt namozini o'qisa yilda bir oy farz ro'zasini tutsa o'z farjini haromdan saqlasa eriga itoat qilsa unga jannatning istagan eshigidan kir deyiladi aslida jannatga kirish uchun kishidan juda ko'p narsa talab qilinadi erkak kishini juda ko'p talablari bor to'g'rimi lekin buni qarangki ayollardan arzimas narsa talab qilinmoqda u erga itoat qilish sizdan mashaqqatlar chekib yurt kezib ilm izlash talab qilinmayapti sizdan dinining himoyasi uchun dushmanlar bilan jang qilish talab qilinmayapti dinning uchun bu yoqdan bu yoqqa yurib da'vat qilish talab qilinmayapti bitta narsa eringizga itoat qiling bo'ldi jannat sizniki xohlagan darvozasidan kirasiz ramazon ro'zasini tutma namoz o'qima menga aroq olib kel do'stlarimni oldiga chiroyli kiyinib chiq kabi gunohkor <laughs> bo'lishga buyurilganda erga itoat aslo qilinaydi